Assalomu alaykum. Taqvomiy kuzatuvchilar, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xolasa sizlarga penalti ro'kalarimiz 4-joyga kelganmiz. 4-joyni obzorini qilib o'tamiz. Xo'p, bunda oldin ham video qo'yganmiz. Bu penalti ro'kalari ustakamiz bilan birgalikda ko'plab obunachilarimizga, yurtdoshlarimizga yoqdi. Yana bir bor video obzor qilishga qaror qildik. Xo'p, bu video obzorimizni ham boshlayveramiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosishni unutmanglar. Ustakamizni Muhammadjon akamizni nomerini pastga yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zlari birinchi qo'l ustda. Undan biz video obzorimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum Muhammadjon aka. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Yana bir bor videomiz qo'yapmiz. Xo'p, Muhammadjon aka, dastavkalarimiz aytib o'tsangiz, qayerlarga borligini? Beramiz. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston ichida dastavkalarimiz bor. Bo'ylab yetkazib beriladi. Xo'p, bo'lmasa video obzorimizni boshladik. Xo'p, o'tgan safar bu tarafdan boshladik. Endi shu desiz penaldan boshlaylik. O'tgan safar oxir oldik penal. Xo'p. Bu penalimiz mana ichlari vakuumli qo'lkalari bilan bo'lgan. Ichlari keng, sifatlari yaxshi, xohlasa. Xo'p, ko'raverasizlar. Oshxonalari vakuumli. Bo'ylari ham dastavkalarimizni bozordan ko'ra balandroq. Bo'ylari balandroq turadi. Xo'p, eshiklari ham vakuumli ekan. Eshiklari ham vakuumli. O'zi tortib olaveradigan. Xo'p. Tortmalari ham aytib o'taylik, tortmalari ham 3 ta qo'yilgan ekan, 3 ta. Xo'p, yondosh o'tadiganmiz. Xo'p, qarang. Buni ikki chekasini o'zini ham sotaverasizlarmi yo faqat komplekt sotasizlarmi? Ikki chekasini ham 3.600.000 ga qilib beramiz. Ikki chekasini o'zini. Agar o'rtasi qo'shilib qoladigan bo'lsa, biz 5.5 million narx aytyapmiz. Aksiya narxida 4.600.000 so'm. 4.600.000 so'mga qilib berasiz. Agar taqvomiy beldan chiqdim deydigan bo'lsa, yana ozroq tushib berasiz. Gorkamiz 280 ga 245. Eshiklarni ochib bir qator ko'rsatib ko'rasiz. Mana ishlari qalin. Xo'p. Aynalari mana. Aynali qilib ishlangan ekan. Xo'p. Qo'lkalari ham aynadan qalindan ekan. Xo'p. Buni narxi qancha? Hali bo'ladigan oxirgi narxini aytavering. 4.5 millionda 3.700.000 so'm. 3.700.000 so'mga. Narxida beryapmiz hozir. Bular mana o'sha razmerda. Boshqa fason. Shu razmerlar bor, fason boshqa. Maylarda ayna yo'q ekan, xo'p. Bu gullari nima ekan? Buni aynayi ham. Gulli ekan, xo'p. Bunisini ham eshiklarini ochib ko'rsatdi bir qator. Hop, 3.700.000 so'mda gullari ham bormi? Gullarni taqvomiy kanalidan chiqib beradi. Bo'ldi, xo'p. Mana gullarimiz sizlar bekarga bo'ldi, obunachilar. Obuna bo'lib, keyin telefon qilinglar akamizga. Mana bunisi yanada yangiligimiz. Atirgul fasonda ekan, 3 metr, 3,5 metr joygacha tushaveradi. Atirgul fasonda yanada chiroyliroq, go'zalroq turadi. Xo'p, bu ishimizni ham narxi 3.700.000 so'm. 3.700.000 so'm qilib beramiz. Xo'p, bu narxning ichiga dastavkalar qaysi viloyatlarga va bo'lsa qaysi respublikalarga kiradi? Dastavkasi Izroskanning ichida bo'lsa bepul. Andijon shahariga. Andijon shahari ichida dastavkamiz qo'shiladi. Andijon shahariga hech bo'lmasa bepul qilib bering. Andijon shahari ichida kelishilgan holatda arzonroq qilib beramiz. Xo'p aka. Xo'p. Keyingisi o'tadigan bo'lsak, bunisi ham bir xil shakliga. Bunisi troyka fasonimiz. 30 razmeri. Ovoqlari ochiq turadi. Troyka. U bilan buni farqi mana ko'rishlar mumkin. Bu billa turadigan bo'lsa, bu alohida qo'yib qo'ysalar ham bo'laveradi ekan. Bu ham oshxonalarni qalindan bo'lgan. Ichlari ham kengroq bundan. Xo'p. Pastki eshiklarni ochib ko'rsataverasizlar. Xo'p. Bu ishimizning narxi qancha aka? 5.5 million narxi 4.700.000 so'm qilib beramiz. 4.700.000 so'mga qilib berasizmi? Agar bizning kanalda nomidan chiqdim deydigan bo'lsa, yana tushib berasiz. Xo'p, shuning bilan xudo xolasa bugungi video obzorimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Usta Muhammadjon aka, sizga ham katta rahmat. O'qituvchimiz o'zimizda ishlab chiqarish, foydalanuvchilarga yanada kelishtirib yo'lga qo'yib beramiz.
Aha. Xo'p, rahmat. Yana bir qiziq ma'lumot bo'ldi bu obunachilarimizga. Rahmat hammalarga.